Ma'lumki, faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yili davlat dasturi loyihasi jamoatchilik muhokamasiga taqdim etilgan edi. Prezidentimizning Oliy Majlisga murojaatnomasi mazmun mohiyatiga muvofiq tayyorlangan ushbu hujjat loyihasi mamlakatimizda so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan shiddatli islohotlarning mantiqiy davomi hisoblanadi. Ayni kunlarda dastur loyihasiga fuqarolar, xalqaro ekspertlar, tegishli vazirlik va idoralar, biznes doira hamda fuqarolik jamiyatining boshqa institutlari vakillari umuman keng jamoatchilik munosabat bildirib, o'z taklif va g'oyalarini bermoqda. Oliy Majlis palatalarida korrupsiyaga qarshi kurashish qo'mitalarini tashkil etilishi yaxshi, ammo korrupsiyaga qarshi kurashishning samarali mexanizmlarini yaratish va unga qarshi kurashda birgina qo'mita faoliyati bilan kutilgan natijaga erishish qiyin bo'ladi mening nazarimda. Chunki bu jarayonda har birimiz faol bo'lmasak, o'zimiz shunga sharoit yaratib bermasak, har bir davlat idorasi tomonidan nazorat qilinishi rejalashtirilayotgan ichki dasturlar ishlamaydi. Uning hayotiyligi ta'minlanmaydi. O'tgan yili faqat yuridik universitetga hujjatlar davlat xizmatlari markazi orqali qabul qilingan edi. Endi boshqa oliy ta'lim muassasalarini ham hujjatlarini qabul qilish joriy etilsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. Oliy ta'lim muassasalariga borib navbatlarga turib hujjat topshira olmasdan ketib qolish oldi olinar edi. Iste'mol savodi, yashash minimumi degan tushuncha kiritilishi kerak va normal insonga bir oyda faoliyat yuritish uchun kerak bo'ladigan kaloriyalar va boshqa xarajatlar narxi hisoblanib, iste'mol savodiga kiritilishi kerak. Minimal ish haqqi iste'mol savodidan kam bo'lmasligi kerak. Moliya vazirligida ushbu yo'nalishda maxsus veb-sayt yoki portal yaratilsa, ushbu portalga murojaat qabul qilinib, masalan, davlat idorasi yoki korxonasi mavjud, lekin besamar ishlayapti. Budjetda mablag' ketyapti. Shu sohani rivojlantirish budjetga qo'shimcha mablag' tushirish. Ijobiy taklif effekt bersa, muallifga motivatsiya sifatida foiz berish yoki rag'batlantirish. Hozirda yosh oila sifatida faqat 30 yoshgacha hisoblangan. Shuni 35 yoshgacha uzaytirish maqsadga muvofiq deb o'ylayman.